olup kel deyapmasiz. O'g'limni qaytarib olib kel. Qayer? Agar men shunchalik xato odam deb bilsangiz, nega o'zingizlarga bilib turib bunchalik haqorat qilib gaplashyapsiz? Sal. Menga o'g'lim kerak. O'g'lim kerak. Gapni ko'paytirmang. O'g'lim qayerda? Gapni ko'paytirmasdan o'g'limni olib kelib bering. Men bilan. Ovqatlanib o'tir, to'g'ringiz. Sana. Xo'p, qayerdasizlar? Xo'p, qayerdasizlar? Qayer? Aytaman, kelib o'g'lingizni olib ketasiz. Faqat hech kimga aytmang, bir o'zi kelishi shart. Sana. Xo'p, boraman. Xo'p, boraman. Bir o'zim boraman. Ha, o'tiraman. Bir o'zim boraman. Xotiram. Yaxshi, unda manzilni jo'nataman. O'chirdi. Yaxshi, qayerda ekan? Hozir manzilni jo'natadi. O'zim manzilni jo'natdim. Yaxshi, yaxshi. Sen yo'q, siz hech qayerga bormaysiz. O'ch, turmoqchi bo'lgan. Siz hech qayerga bormaysiz. Yaxshi, menga. Chunki o'zim kelishimni so'radi. Chunki o'zim kelishimni so'radi. O'zim borib olib kelaman. O'zim borib olib kelaman. Yaxshi, yo'q, buni emas, ketmang. Men ham borib ketmaydim. Yaramasini ko'rsatib qo'yma hali. Yaramasini ko'rsatib qo'yma hali. O'ch, yo'q deyapman, o'ch. Yo'q deyapman. Tashmasdan turmush o'rtog'ingiz sanat sohasida, o'shaning uchun o'ylaymanki sizga faqat